Endi Rasulullohning so'zlari bor ekanda, agar ummatimga malol kelmaganda men shu 3dan 1gacha surib o'qinglar dedimlar. Qarang, Rasululloh ummatni o'ylaganlarda. Nafil namozlar, boshqa namozlarni xohlagan vaqtda turib, tahorat qilib o'qib ketaversa bo'ladimi yoki bir karohiyatli? Qarang, Rasululloh namozga shuncha harislar. Yaxshi ko'radilar, lekin bomdod vaqt kirgandan keyin sunnatdan boshqani bomdod sunnatni o'qimagan ekanlar. Qiyomda, kun chiqish paytida nafil ham hattoki bomdod ham bo'lmaydi. İmam xutbaga chiqqanda nafil o'qishlik ya tahiyat o'qishlik makruh. İmam xutba qilayotganda yoningdagi sheriginga u gapirsa agar jim o'tir desa, o'sha ham ortiqcha ish qildi. Voqelikda ko'p ko'ramizda. O'sha imom xutba qilayotganiga ma'ruza qilayotgan paytida ba'zi bir kishilar kelib, o'sha nafil tahiyatul masjidni o'qishga harakat qiladi. Ular o'zicha payg'ambar alayhisolatu vasallam kelib o'tirgan odamni ham turg'izib İki rakat tahiyyat masjidi oku agen degen hadisini hüccet kıp keltirişatdı. Hazret Allah ahiretlerin abad kabirlerini nurga toldursun. Ötken müştahidlerimiz, alimlerimizni şunday en dakik joyları geçe bizlerge çüntürüp, yazıp, tayyarlayıp ketkendi. Şu bu alimler kıyam mehnetti, bu adamlar Allah'a kança yakın adam, Allah kança onları zihniyet bergenliği, kançalik teren ilim, berganligi va butun umrlarini, hayotlarini mana shu shariat yo'liga, din yo'liga, fiqh yo'liga bag'ishlaganlari, bizlarga yorqin qilib bayon qilib ketganlari bu katta bir ne'mat emasmi? Endi shu fiqh kerak emas, mazhab kerak emas deganlari shu ne'matdan yuz o'g'irayotganlar emasmi ekan shular? Insof qilsin, Alloh tavfiq bersin bariga. Hayya al-salat.